boy bilan miskin kishi qo'shni edi bir zamon bir birlariga doim oqibatli mehribon hatto bolalari ham birga edilar har chog' goh u goh bu hovlida o'ynashib quvlashmachoq boy bilardi qo'shnisi yashardi kamtar yupun dasmoyasi bir arqon terib sotardi o'tin Niye bo'lar o'tin puli axir uyda sakkiz jon boy kambag'al qo'shniga qilib turardi ehson boy o'ylardi bolalar gohida urushganda bergan narsalarimni qilmasinlar pisanda hech bir jonga bildirmay ul bul olib bozordan kirgizib turar edi begona xizmatkordan o'ylardi har narsamda haqqi bor qo'shnimning ham topganimni u bilan ko'rishim kerak baham boyning yordami bilan qutga to'lib ayvoni o'tinchining har kuni qaynar edi qozoni o'tinchi bu ihsonning kimdaligin bilardi dasturxonda pilxona boyni duo qilardi bir kuni boy ish bilan uzoq bir yurtga ketdi yo qashqar yo misrga va yoki turkka ketdi safari sal cho'zilib o'zga yurtda qoldi boy charchab qaytdi uyiga bo'lganida olti oy xotiniga olib qo'y deb aqcha berdi xaltada dedi de de, bu hajning puli jo'nayman shu haftada xotinidan so'radi yechayotib mahsini tinchlikmi mahallada qo'ni qo'shni yaxshimi o'tinchi qo'shni qalay bolalari omonmi xotini dedi yaxshi buncha qoitmang jonni bir qizchasi o'lganda qabristonga eltishdi shundan keyin negadir birdan boyib ketishdi o'g'lingiz kirgan ekan bu yoqqa kel demabdi yeayotgan go'shtidan biron tishlam bermapti. bolam yegisi kelib yig'lab kirdi uyimga o'shandan beri o'ylab yetolmayman o'yimga Mumin odamning axir bo'lmasmi qo'li ochiq qo'shningiz boy bo'lib ketgach bo'lib qoldi qizg'anchiq boy shod bo'ldi har qalay o'tinchi och qolmabdi ammo go’shni boladan qizg'angani bo'lmabdi boy safardan qaytganin yon qo'shni bildiyu ziyorat qilish uchun boynikiga chiqdi u salomlashib o'tirib suhbatlashgandan keyin boy debdi qo'shnisiga bir gapim bor aytayin go'sht yeb turgan ekansiz kirgan ekan o'g'ilcham xafa bo'libdi unga bermabsiz biron tishlab o'tinchi dedi uzr qo'shnijon ayt mendi bir oy juda qiynaldik siz safarda yurganda o'zim betob bo'lgandim halovatim buzildi och qoldik bir qizchamning non deb joni uzildi bir necha kundan keyin qo'limda arqon bilan dalaga chiqdim uyga zori qaytsam non bilan harom o'lgan bir eshak chiqdi shundoq yo'limdan bolalarimni eslab bir gap o'tdi ko'nglimdan ochlikdan o'ldi qizim xotinim ham o'soldir ey olloh endi bizga bu o'laksa haloldir olib keldim uyimga shu eshakni nimtalab tuzlab qo'ydim bir xumga go'shtni burda burdalab haromligin bilganda o'g'lingiz go'sht demasdi bizga halol ediyu sizga halol emasdi ochlikdan bolalarim bo'ldi suyagu teri yemishimiz o'sha go'sht mana bir oydan beri qo'shnisini kuzatdiyu boydan chiqdi isitma safarga bormay o'lay nima qilib qo'ydima shularga tashlab ketsam yigulik bo'lmasmidi och qolmaganda balki qizaloq o'lmasmidi o'laksayeb o'tirsa oshlikdan qo’shni mani kabada haju umra qilishimdan ne mani boy haj pulim chiqarib o'tinchiga tutqazdi bolalarin ham uning atrofiga o'tqazdi Labbay ketib kabaning qilganday talofini yetti marta aylandi ularning atrofini uch kundan so'ng hojilar ketishdi haj qilgani ketishdi Alloh uchun mol jonim xarj qilgani 3 oy deganda bir bir qaytib keldi hojilar do'konda boyni ko'rib hayron bo'lishdi ular hojim Ka'batullohdan qachon qaytib keldingiz Qanoat chiqdimi yoki shamol bo'lib yedingiz axir axir aytgandingiz-ku. o'n besh kun qolaman sizlar boraveringlar sizdan keyin boraman bizdan berib beriyuorgandingiz sovg'a salomli tugun eltib bermoqchi edik uyingizga shu bugun boy hayron derdi axir borganim yo'q hajgaman hojilar uning so'zin olishmasdi aslo tan axir kabatullohni birga tavof qildik-ku. namoz vaqtida 5 vaqt yonma yon o'tirdik-ku. yolg'on arafa kuni yetib bordik Minoga, Arafatda o'tirib xitob qildik Allohga. duo qilib o'pdingiz hajarul asfatni ham birga qurbonlik qildik birga 40 tik sochni ham hojim omonatingiz mana tugunni oling yo'lda charchab qolibsiz biz ketdik yaxshi qoling boy yig'lar edi faqat tiliga so'z kelmasdi qo'lida tugun unda ne borligin bilmasdi boy tugunni bag'riga bosdiyu chopdi uyga ko'rib turgan odamlar bar ergashdi unga farishtalar tutgan bu tugunda ne yo olloh joynamozmi kitobmi libosmi yo to't yo chap ko'ksida yuragi pitirlardi misli qush uyga kelib ochsa nafis mato kaba po'sh ollohu akbar deya yig'lab qildim nojot bir gunohkor bandanga rabbim bu ne inoyat axir axir nodonligimdan so'ldirdim gul g'unchasin bo'ynimdaku uvoli yon qo'shnimning qizchasin boy yig'lardi kechir deb ne qilarin bilmasdi hojib bo'ldimi bunga ishongisi kelmasdi olloh bir farishtani o'xshatib qo'yib boyga tushirgan bo'lsa ne tong hojilar turgan joyga boy tushida farishta bajarib haj amalin bergan bo'lsa ne ajab sovg'ali tugunchagin mushkambar isiga to'ldi boyning hovlisi yig'ildi uzoq yaqin va o'tinchi qo'shnisi boy dedi ey yaxshilar ko'p edi kami ko'ssim meni hajga yuborib hoji qilgan yon qo'shnim boy qo'shnisin quchoqlab odamlarga bildirdi qo'shni tomon devorga kaba po'shni ildirdi ko'zga surib odamlar o'ptilar kaba po'shni haq nazdida shunchalar aziz ekanmi qo'shni o'sha kuni tiniqib hoji boy qoldi uxlab shuda kaba o'zi kelgan mush uni yo'qlab boyni o'tqazib qo'yib barmog'iga deb sana atrofida 70 bor aylanayotgan mush kaba xullas ibrohim qurgan kabani kim bilmaydi bu tosh uyda haq o'zi istiqomat qilmaydi ana bayt ana kaba qodir bo'lsang chop yugur Alloh o'zi qurgan uy mu'minlarning qalbidir ularga bir nazar sol biri turar nurlanib ilmi ma'rifat ila to'lib toshib qurlanib. biri ilmsizlikdan qop qorong'i ship shiydon birida fahsh zinoga da'vat qiladi shayton sizni shu kabalarga chorlayman ey hojilar hammamiz yig'ilishib qilamiz katta hashar kim mablag'i kim kuchi kim ilm bilan kelsin kim hunar kim shirin so'z kim bilim bilan kelsin bu uyni tiklash haqqa yetmoq bilan barobar mart bo'lsangiz shu ulug' uydan qolmang birodar